Assalomu alaykum qadrli obunachilar va nihoyat mana Farg'ona shahrida ishlarimiz ajoyib chiroyli holatda bitdi. Xudo xolasa mana xonadon egalari ham chetda. Aka mana ishlar assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ishlarimiz mana bitdi aka. Xudo xolasa sizlarga yoqdimi aka? Nima kamchilik bor? Kamchiligimiz yo'q, xudo xolasa. Hammasi Ajoyib aka. Mana chiroyli pechatlarimiz o'sha videoda ko'rgan holatdaqa albatta. chiroyli aka. Videoda ko'rganimizdaqa chiroyli. Obunachilarimizga butun bu videoni O'zbekiston ahli ko'radi aka. Butun O'zbekiston ahliga tavsiyalaringiz nima aka? Bu narsani tavsiya qilasizmi shu narsani? Albatta tavsiya qilinadi. Juda ham baquvvat, chidamlik, chiroyli, ham vaqti ham tejarkan. Tez bo'lishi ham sizga yoqda, o'sha tez muddatda bo'lishi ham yoq. Albatta. Tavsiya qilamiz, juda ham yaxshi narsa. Qilaverasiz. Bo'ldi, qadrli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa ishlaringizni sifatli qilib beramiz. Mana endi bu qirg'oqlarga o'sha baketlarni yopishtirishib, ramkalarni qilsa yana ham ochiladi. Ajoyib ideal narsa chiqadi. Bu diodlarimiz misol kuygan taqdirda ham o'sha bosh tomoni bor-ku. Hash tomonlarni almashtirib qo'ysa bo'laveradi. Bu o'zi kuyvermaydi o'zi aslida. O'sha miya tomoni. Ha, miya tomonini o'zida almashtirib qilsa bo'laveradi. Mana shu holat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka, rahmat sizga ham kattakon. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va nihoyat ishlarimiz yakuniga yetdi. Ajoyib chiroyli holatda bunaqa chiroyli chiqadi deb o'ylamadim. Juda ham ideal chiqdimi qaranglar mana. Ahamiyat beringlar, yaqinroqdan oling mana. Gullarga ahamiyat beringlar. Juda ham ideal tiniq holatda, kачествоsi o'ta zo'r. Ozginacha tomog'im og'rib turibdi, shungacha ovozlarim sal boshqacharoq chiqyapti, to'g'ri tushunasizlar. Mana bitgan holatlarni chiroyli qilib video syomka qilib chiqaryapman. Iloji boricha ko'ringlar. O'ta mana chiroyli holatda chiqdi. Ko'pchilikka bu gullarimiz ham o'sha 80% odamga yoqadi. Chunki bunda odamni o'sha bo'g'aydigan narsalar yo'q. Ochiq svetlardan qilingan, mana zarlari ham ajoyib. O'ziga yarashib turadi. Juda ham ideal, chiroyli chiqadi. Ko'ringlar, baho beringlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xolasa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringizni sifatli qilib beramiz. Shaxsan razmerlarni ham o'zim olgani boraman. Xullas, ko'ngilni xotirjam qilinglar. Ajoyib mana chiroyli holatda chiqyapti. Hamma insonlarga iloji boricha biz ham chiroyli qilib beramiz. Sababi bizga ham reklamaga chiroyli, kачество va tiniq chiqishi kerak. O'shaning uchun bizga ham sifat o'ta muhim rol o'ynaydi. Mana va nihoyat bitqizdik. O narigi xonasini ham, uni ham o'sha hozir bitqizyapmiz. Buni o'sha videoga olishimdan maqsad ko'pchiliklarga kimdir biri uni videosini olib qo'yishi mumkin. Bizda unaqa narsa bo'lish sababi o'zimiz har bitta ishimizni video qilib olib boramiz. Odamlar shu pechatlar tiniqligini haqiqatan ham ko'rsin, haqiqatda yaxshi materialda qilingan ekanini videoda ko'rib, bemalol zakaz qilsin degan maqsadda shunga 1 soat, yarim soat vaqtimizni shu video olishga sarflaymiz. Mana ko'ringlar, zarlariga ham e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli holatda chiqqan. Mana kapalaklari ham tiniq. Uyingizni xullas bo'g'maydi, yana ham ochadi bu narsa. Juda ham bir chiroyli chiqadi-da vujud. Yana bitta qulaylik tomoni, qadrli obunachilar, domda yashaydiganlarga ko'proq yana bitta plus yaxshi tomoni bu narsani qo'shningiz uydan tepadan biror narsa to'kilib ketib, suv oqib, qanaqadir yo uyda bo'lmay qolib tepadan chakka oqib, xullas uyingizga suv o'tadigan bo'lsa, bu narsa to'g'ri siz kelguningizcha pastda suvni keyingi qo'shniga o'tib ketmasligi uchun ushlab turadi. Keyin bemalol shlangida yana kanalizatsiyaga bo'shatib, shlangi orqali bo'shatib yana patologda yana mashinani shunday holatda yana tortib qo'ysa bo'laveradi. Ajoyib zo'r narsa. Shuning uchun hozir mana eko shaharda ham yangi domlarimizda ko'proq qo'yib beryapmiz. Ko'pchilik o'sha natijali patolog qilyapti. Sababi hamma tomonlama qulay, ham narxi ham arzon tushyapti bu narsa. Vid jihatidan ham haqiqatda artishga ham qulay.
kачествоsi ham chiroyli chiqyapti. Ko'p odam mana hozir shunga qiziqyapti. Hech qanaqa bu haligi vahimali narsa emas. Hidi chiqib yo bir narsa teshilib qolsa poqqat otilib ketadigan narsa emas bu narsa. Kачестволari xullas zo'r. Endi materiali xullas 15 yil garantiya firmasi 15 yil garantiya beradi. Shuning uchun biz ham 15 yil garantiya deb olaveramiz. Sababi firmasi o'zi 15 yil garantiya bergandan keyin biz ham 15 yil garantiya beramiz bu narsaga. Mana qadrli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Yana ishlarimni video qilib chiqaraman. Hamma yoqda o'zimiz tayyorlab, olib borib o'rnatib beramiz.